Alloh rahm qiluvchilarning eng mehriboni, eng yaxshisi, keng mag'firat va rahmat sohibidir. Gunohkor kimsalarga azob uqubat yuborishdan oldin afv qiladi. Alloh taolo jinoyatchilarni tezda jazolamaydi, balki ularni o'nglashlari uchun muhlat beradi. Alloh taolo g'azab qiladigan bo'lsa, uning g'azabiga osmonlar va yer ham bardosh bera olmaydi. Alloh taolo ko'plab bandalarga rahm qiladi. Shu bilan birga gunoh ma'siyat qiluvchilardan g'azablanadi. Lekin Allohning rahmat marhamati g'azabidan ko'ra cheksiz, keng, buyukdir. Borliqqa nazar solsangiz, Allohning rahmat marhamati cheksiz mehribonchiligining asar alomatlarini ochiq oydin ko'rasiz. Allohning barcha insonlarga bo'lgan umumiy marhamati bo'lsin yoki mo'minlarga xos bo'lgan mehribonchiligi bo'lsin, bular hammasi ochiq oydin ko'rinib turibdi. Allohning rahmat marhamati bilan quyosh va oy chiqadi, kecha va kunduz almashib turadi. Alloh taolo yerni bizlarga yashash uchun qulay, tekis qilib qo'ydi. Hayvonlarni rahm shafqatli qilib qo'ygani uchun hayvonlar o'z bolalariga mehribonchilik qiladi. Hatto ot o'z bolasiga shikast yetkazmaslik uchun oyog'ini ehtiyotkorlik bilan bosadi. الحديث الرابع والعشرون 24-hadis. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytdilar: Alloh maxluqotlarning taqdirini belgilab qo'ygach, o'z kitobiga albatta rahmat marhamatim g'azabimdan ustundir deb yozib qo'ydi. Bu kitob uning huzurida arshning ustidadir. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilganlar. Bu hadis ham Allohning buyukligiga, fazli marhamati cheksiz ekaniga dalolat qiladi. Alloh taolo jinoyatchilarni tezda jazolamaydi, balki ularni o'nglashlari uchun muhlat beradi. Gunohkor kimsalarga azob uqubat yuborishdan oldin afv qiladi. Alloh taolo bu jumlalarni o'zining huzuridagi kitobga yozib qo'ygani bu mavzu juda muhim ekanini bildiradi. Vaholanki Alloh taolo o'z marhamati g'azabidan ustun ekanini yozmasdan mujarrad xabar bersa ham kifoya qilardi. Chunki Alloh taolo biror narsani unutmaydi, va'dasiga xilof qilmaydi. Lekin bu jumlalarning yozib qo'yilishi uning juda muhim, o'ta buyuk mavzu ekanini bildiradi. Aslida Alloh taolo yozib qo'yishdan behojat. Alloh taolo g'azab qiladigan bo'lsa, uning g'azabiga osmonlar va yer ham bardosh bera olmaydi. Butun olamlar Robbisi bo'lgan zotning g'azabiga kim ham bardosh bera oladi? Lekin Allohning rahmat marhamati g'azabidan ustundir. Bu shunga dalolat qiladiki, Allohning fazli marhamati cheksiz, rahmat marhamati buyukdir. Alloh taolo ko'plab bandalarga rahm qiladi. Shu bilan birga gunoh ma'siyat qiluvchilardan g'azablanadi. Lekin Allohning rahmat marhamati g'azabidan ko'ra cheksiz, keng, buyukdir. Alloh taolo aytadi: Alloh gunohlarni mag'firat qiluvchi va tavbalarni qabul etuvchi, jazo uqubati qattiq bo'lgan fazli karam sohibidir. Oyatga e'tibor beringlar. Allohning rahmati, mag'firati zikr qilinib, keyin uning jazosi qattiqligi aytilyapti. So'ngra yana Allohning bandalariga bo'lgan fazli marhamati keng ekani zikr qilindi. Bu oyatda Allohning 4 ta sifati zikr qilindi. Alloh gunohlarni mag'firat qiluvchi va tavbalarni qabul etuvchi zot. Keyin jazo uqubati qattiq ekani aytildi. So'ngra Allohning fazli marhamati, bandalarga bo'lgan in'om ehsoni keng ekani bayon qilindi. Bu yerda 3 ta sifat Allohning rahmat marhamati, tavbalarni qabul qilishi va bandalarga ko'p in'om haqida bo'lsa, bitta sifat Allohning uqubati, jazosi qattiqligi haqidadir. Ibn Qayyim rahimahulloh Bada'iul Fawaid kitoblarida buni bayon qilganlar. Ya'ni Allohning rahmat marhamati 2 bor zikr qilindi. Jazo uqubati esa 1 marta zikr qilindi. Demak, bu oyatda ham Allohning rahmat marhamati g'azabidan ustun ekaniga dalolat qiladi. Alloh azza va jalla Ar-Rahman, Ar-Rahim bo'lgan zotdir. Alloh rahm qiluvchilarning eng mehriboni, eng yaxshisi, keng mag'firat va rahmat sohibidir. Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday dedi: Mening rahmat marhamatimdan hamma narsa bahramand bo'lgan. Boshqa oyatda Alloh odamlar uchun ochib qo'ygan marhamatni birortasi to'xtatib qoluvchi emas. Alloh to'xtatib qo'ygan narsani undan keyin birortasi qo'yib yuboruvchi bo'lmas. Albatta Alloh qudratli bo'lgan, hikmat sohibidir. Allohning bandalarga bo'lgan rahmat marhamati 2 xil bo'ladi. Umumiy barcha insonlarga bo'lgan Allohning rahmati marhamati, ya'ni
Alloh taolo barcha insonlarni yaratgan va ularga rizq bergan, ularga turli ne'matlarni ato qilgan. Sog' salomat badan berib, ularni raso inson qilgan. Hamda yer yuzidagi turli maxluqotlarni insonlarning manfaatlari uchun bo'ysundirib qo'ygan. Bu ne'matlardan hatto kofirlar ham foydalanadi. Alloh taolo farishtalarning so'zlarini hikoya qilib shunday degan. Farishtalar aytadilar: "Ey Robbimiz, sening fazli marhamating, ilming barcha narsani qamrab olgandir." Bu oyatda Allohning rahmat, mehribonligi hamda Allohning cheksiz ilmi bir o'rinda zikr qilindi. Albatta Allohning ilmi cheksizdir. Alloh taolo barcha narsalarni biladi. Biror narsa Allohga maxfiy emas. Xuddi shuningdek, Allohning fazli marhamatidan ham barcha mavjudot bahramand bo'lgandir. Allohning rahmat marhamati bu dunyoda hatto kofirlarga ham yetgan. Lekin kofirlarga bo'lgan marhamat faqat dunyoviy ne'matlar berilishidir. Allohning rahmat marhamati, mehribonchiligining ikkinchi turi esa mu'min musulmonlarga xos bo'lgan Allohning fazli marhamati, cheksiz mehribonchiligidir. Alloh taolo o'z fazli marhamati bilan bu dunyoda mu'minlarni to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi. Ularni turli yomonliklardan asraydi va ularni himoya qilish, qo'llab-quvvatlash uchun farishtalarni tushiradi va ularga pokiza, saodatli hayot baxshida etadi. Shuningdek, oxiratda Alloh taolo mu'minlarga rahim qilib, ularning gunohlarini mag'firat etadi va do'zax o'tidan asraydi. Mu'minlarning oxiratdagi darajalarini ko'tarib, jannatdagi oliy martabalarga sazovor qiladi. Alloh taolo aytganidek, Alloh mu'minlarga rahim qiluvchi, mehribon bo'lgan zotdir. Borliqqa nazar solsangiz, Allohning rahmat marhamati, cheksiz mehribonchiligining asar alomatlarini ochiq oydin ko'rasiz. Allohning barcha insonlarga bo'lgan umumiy marhamati bo'lsin yoki mu'minlarga xos bo'lgan mehribonchiligi bo'lsin, bular hammasi ochiq oydin ko'rinib turibdi. Alloh taolo odamlarga haqiqatni bildirish uchun o'z kitoblarini nozil qilib, elchilar yubordi va bizlar uchun Muhammad sallallohu alayhi va sallamni payg'ambar qildi. Biz u kishi sabab hidoyat yo'lini topdik. Zalolatdan xalos bo'ldik. Payg'ambarimiz bizlarga Allohni tanitdilar, uning to'g'ri yo'lini ko'rsatdilar. Dinimizda bo'lsin yoki dunyoviy ishlarimizda bo'lsin, bizlar uchun nima manfaatli bo'lsa, payg'ambarimiz alayhisolatu vassallam barchasini xabar berdilar. Bizlarni ikki dunyo baxt saodatga yetkazadigan barcha yaxshiliklarga Rasululloh bizlarni yo'llab ketdilar. Shuningdek, Allohning rahmat marhamati bilan quyosh va oy chiqadi. Kecha va kunduz almashib turadi. Alloh taolo yerni bizlarga yashash uchun qulay, tekis qilib qo'ydi. Yer yuzini tiriklar uchun qarorgoh qilganidek, yer qarini o'liklar uchun qarorgoh qildi. Bandalarning gunoh ma'siyatlari ko'payib ketgan bo'lsa ham, Alloh taolo ularni o'z ne'matlaridan butunlay mahrum qilmadi. Balki bulutlarni keltirib, yomg'ir yog'dirdi, turli rizq, ozuqalar chiqardi, yer osti va usti boyliklarni ato qildi. Odamlarning asosiy ozuqasi bo'lgan chorva hayvonlari uchun o't o'lanlarni chiqarib qo'ydi. Alloh taolo o'z rahmati bilan ot tuyalarni va boshqa chorva mollarini bizning manfaatlarimiz uchun bo'ysuntirdi. Alloh taolo o'z fazli marhamati bilan bandalarining orasida rahm shafqat, mehr muruvvatni solib qo'ydi. Hayvonlarni rahm shafqatli qilib qo'ygani uchun hayvonlar o'z bolalariga mehribonchilik qiladi. Hatto ot o'z bolasiga shikast yetkazmaslik uchun oyog'ini ehtiyotkorlik bilan bosadi. Alloh taolodan so'raymiz. Alloh barchamizga rahm qilsin, gunohlarimizni mag'firat qilsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga Allohning salovat va salomlari bo'lsin.